Endi inson burni bilan bog'liq bo'lgan sog'lomsizliklar ko'proq hayot yo'lidagi to'yib yashash yoki yashamasligiga bog'liq. Ya'ni, masalan, burun nafas olish organi nafas olishga javob beradi. Men to'yib nafas olmayman. Ya'ni hayotda, yashashda to'yib nafas olmayman. Menga xalaqit berishadi. To'yib o'z xohishimdek yashashimga ruxsat berishmaydi. O'z istaganimdek yashashimga ruxsat berishmaydi. Hayotdan zavqlanib to'yib nafas olishimga ruxsat yo'q degan dasturlarning natijasi bo'lishi mumkin. Fikr xayollaringizni kuzating. Haqiqatan ham sizda shunday buzg'unchi bloklar bormi? Pozitivga o'tishingizni maslahat beraman. Pozitiv o'y-xayolda bo'lishingizni maslahat beraman.